بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala shu sayyidul ayyom kunini barchamizga barakotli qilgan bo'lsin. Islomda farzand tarbiyasi deb nomlangan darsimizni navbatdagisi. Avvalgi darslarimizda birodarlar, yosh bolalarni tabiatida uchraydigan to'rtta bir holat: yolg'onchilik, o'g'irlik va so'kinishlik haqida suhbat qildik. Ana shu tartibda tabiatni aynishi deb 4-chi darsimizni boshlagan edik. Oxirigacha yetmay qolganida inshaalloh bugun davom etkazamiz. Demak, yosh bolalarni tabiatini aynishiga sabab bo'ladigan ishlar. Bu birinchidan musulmon bo'lmagan xalqlarga ko'r-ko'rona taqlid qilishlik sabab bo'ladi yosh bolaning tabiatini aynishiga. Oshiqcha bir ne'matlarga cho'milib ketishlik, maishatparast bo'lib ketishlik tabiatni o'zgartiradi inson bolasida, kattada ham, kichikda ham. Hamda musiqaga berilishlik. Bugun inshaalloh hozirgi kunda hech kimga sir bo'lmagan odamlarni fe'lini aynishiga, axloqni, tarbiyani buzilishiga asosiy sabablardan biri bo'lib turgan televizor haqida suhbat qilgan bo'lamiz inshaalloh. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Imom Termiziydan keltirilgan hadisda, la takunu immatan, immo bo'lmanglar. Ya'ni immo degani odamlar nima qilsa shuni qilib ketaveradigan, odamlar nimani qilmasa shuni qilmay qo'yaradigan odam. Taquluna in ahsana an-nasu ahsanna va in zalamu zalamna. Immo bo'lmanglar. Bunda kishilar agar odamlar yaxshilik qilsa biz ham yaxshilik qilamiz. Agar odamlar zulm qilsa bizlar ham zulm qilamiz deyishadi. Buni o'rniga sizlar agar odamlar yaxshilik qilsa, yaxshilik qilishga, agar yomonlik qilsa zulm qilmaslikka o'zlaringizni o'rgating. Kim nima qilsa qilavermanglar. Immo bo'lmanglar dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. G'ayri dinlarga taqlid qilishlik musulmon odamga yarashmasligi haqida aytdik. G'ayri dinlarda nimasini olish mumkin, nimasini olish mumkin emas. Ularni urf-odatlari, turmush tarzlari, odatlarini olmaymiz. Ammo ilm fan texnologiya bo'ladigan bo'lsa, modomiki shariatda man qilinmagan bo'lsa bu narsa ilm hikmatini olamiz. Payg'ambarimiz aytadilar, al-hikmatu dallatul mu'min fa haythu wajadaha fa huwa ahqqu biha. Ilm hikmat go'yo mu'minning yo'qotgan molidek. Uni qayerdan topsa ham bas uni olishlikka u haqlidir. Xulosa, g'ayri dinlarni, musulmon bo'lmagan xalqlarni ilm fanda yetishgan yutuqlarini, ilm fan tajribalarini, ilmini olamiz. Ammo urf-odatlari, turmush tarzi olinmaydi. Chunki payg'ambarimiz bu narsadan siz bilan bizni qaytarganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan keltirilgan sahih hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deydilar. Mu'oz ibn Jabal roziyallohu anhudan bu hadis. Qala nabiy sollallohu alayhi vasallama la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'alu an arba'atin. Qiyomat kunida bir mu'minning oyoqlari o'rnidan jilmaydi, qimirlamaydi. 4 narsa haqida so'ralmagunicha. Shu 4 savolga javob beradi, keyin o'rnidan jiladi. Birinchisi, an umrihi fima afnahu. Umrini nimaga sarfladi? Umri haqida so'raladi. Wa an shababihi fima ablahu. Yoshligi haqida so'raladi. Nimaga sarf qildi? Yoshligini nima bilan o'tkazdi? Wa an malihi min ayna iktasabahu va fima anfaqahu. Moli haqida savolga tutiladi. Qayerdan topdi? Qayerga sarfladi? Ajib. Qayerdan topganingizga ham javob berasiz, qayerga sarflaganingizga ham. Wa an ilmihi madha amila bihi. Ilmi haqida so'raladi. Amal qildimi ilmiga? Mana endi televizorga qaytamiz. Televizor, ovoz yozish asboblari, radio birodarlar shubhasiz inson bolasi yetishgan, inson bolasi kashf qilgan ulug' narsalardir.
İnsoniyatın uluq keşfiyatları da. Bu keşfiyatlar kudda ikkala tomoni kesadigan qilichga o'xshaydi. Yaxshilikni ishlatsa ham zo'r asbob, yomonlikni ishlatsa ham zo'r asbob. Mana endi shariatimizda televizorning hukmi haqida bir nima deyilgan, shuni bilib olishimiz kerak. Halolmi yoki harommi? Birodarlar, hozir aytib o'tdik payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadislarini. Inson balası 4 ta narsa haqida albatta savolga tutiladi. Shundan birinchisi ömrünü nimaga sarfladı. Siz bilan bizi ko'p vaqtimizni olayotgan mana shu televizor yaxshilikka sarf qildiryaptimi ömrimizni yoki yomonlikka? Agar bu televizor odamlarga Robbini tanitish, aqidasini ta'lim berish, payg'ambar alayhisalomga bo'lgan muhabbatni targ'ib qilish, ibodat yo'llarini, ibodat rukunlarini o'rgatishlik bo'ladigan bo'lsa, bu yaxshi narsa. Agar bu televizor go'zal xulqlarni targ'ib qilish, bobolarini qoldirgan ulug' merosini xabarini yetkazish yoshlarga, bu ummatni o'tmishi bilan bugungi kuni bog'lash uchun ishlatiladigan bo'lsa, juda zo'r asbob bo'ladi. Agar shu narsalar ishlatiladigan bo'lsa. Yoki ilm fanga targ'ib qilinsa, odamlarga foydali bo'lgan narsalarda ta'lim beradigan bo'lsa, dunyoviy ishlarida ular bilmagan narsani foydali ishlarda o'rgatadigan bo'lsa, albatta mumkin. Bu narsani hech kim inkor qilmaydi. Agar kimdir mana shu narsa mumkin emas, mutlaq harom deydigan bo'lsa, bu odam qattiq adashadi. Farzandlarimizni yaxshi tarbiya qilishlikka xizmat qiladigan bo'lsa, haromiyatlar bo'lmaydigan bo'lsa, televizor foydali asbob, xuddi qilichga o'xshaydi. Ammo agar bu televizor aqidani buzilishiga, buzuqchiliklarga, axloqni ko'tarilishiga, farzandlarni ota-onalarga oq bo'lishiga sabab bo'lsa, ming yillardan beri ifloslik deyilgan bachavozlik, fahsh munkar ishlarni madaniyat taraqqiyotda berayotgan bo'lsa, erkakka erkakni uylanishini zamonaviylik deyilayotgan bo'lsa, ayollarni avratlarini ochib mana shunga o'xshab yurishlik moda deyilayotgan bo'lsa, agar harom ishlarga targ'ib qilayotgan bo'lsa, bunandaqa televizorda biz halol deyamiz. Demak, bu televizorda halol yoki harom bo'lishligi uni ishlatayotgan odamni o'ziga bog'liq. O'ziga bog'liq. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan har bitta odam agar bunaqa narsalarni ko'rsatadigan bo'lsa, bunaqa programmalarni, bunaqa narsalarni hech qachon halol deya olmaydi. Odamlar ikkita zo'r narsani o'ylab topishgan. Bittasi kitob, bittasi televizor. Ajib. Ikkinchisi birinchisini o'ldiryapti hozir. Ikkinchisi birinchisini o'ldiryapti. Agar kitobni o'zingiz tanlab, istab, o'zingizni dunyoqarashingizga, didingizga to'g'ri keladiganini topib o'qisangiz, televizorda sizga ko'rsatgan narsani ko'rasiz. Televizorda sizga nimani bersa shuni ko'rasiz. Tanlay olmaysiz. Demak, insonlar o'ylab topgan zo'r narsalarning bittasi kitob, bittasi televizor, lekin taassuf bizi zamonimizda televizor kitobni yo'q qilyapti. Birodarlar, kitob o'stiradi odam. Televizor birodarlar pasaytiradi. Kitob aqlni o'stiradi, televizor aqlni o'ldiradi. Buni o'zingizlar ham yaxshi bilasizlar. Shu televizorga taalluqli bo'lgan izlanishlarda natijasidan bittasi tili chiqmagan yosh bola bo'lsa, 1 yoshga yetib yetmagan televizorda tayda o'tiradigan yosh bola bir kunda 4 ta so'z o'rgansa, ko'chada yuradigan, shu televizorda tayda yotmaydigan, ko'cha changitib, loy bosib, tosh otib yurgan bola 8 ta so'z o'rganar ekan. Yosh bolaning aqlini rivojlanishligini televizor pasaytirib qo'yar ekan. Endi biz nima qilamiz? Bitta mutfolni qo'yib ber, qo'y. Abgar hammasini qomab qo'y, jim o'tirishadi. Shunga o'xshagan aqlini pasaytiradigan, rivojlanishdan to'xtaydigan, ularni miyasini qotirib qo'yadigan narsalarda ko'rsatmanglarda, farzandlaringiz katta bo'lganda minnatdor bo'ladi. Mana shu zamonaviy hikmatlardan boy odamlarning uyida katta kutubxona bo'ladi. Kambag'al odamlarning uyida katta
televizor bo'ladi. Qaytarib aytamiz. Hozirgi zamon hukumatlaridan, mana shu internet hukumatlaridan boy odamlarning uyida katta kutubxonasi bo'ladi. Kambag'al odamlarning uyida katta televizori bo'ladi. Uyida 100 ta kitobi bor odam qo'l ko'tarib qo'ysin-da. Televizorda so'ramayman nechtaligini, qanaqaligini. 100 ta uyimda kitobim bor, mayli o'qimagan bo'lsa ham. Dadasidan qolgan bo'lsa ham. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, rahmat, 50 ta. Xo'p, yaxshi. Endi o'sha 100 ta kitobni o'zini cho'ntagidan pulga olganlar qo'l ko'tarib qo'yinglar. 100 ta, barakalloh. Bu bitta bo'ladi, ikkita ekan bo'ldi. Endi televizorda o'zini pulga olganlar qo'l ko'taringlar demayman. Qaraylar-da, kitob insonda aqlini o'stirar ekan, bolalarimizning aqli yetuk bo'lishiga sabab bo'lar ekan, bu kitobga pul sarflamaymiz. Ammo bolalarimizning miyasini ko'proq qotirishga ishlayotgan televizorga zo'rga pul sarflaymiz. Mana qasi chiqibdi. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Birodarlar, bolalaringizni televizorda oldiga o'tkazib qo'yapsizlar, nazorat qilmayapsizlar, xohlagan narsasini ko'ryaptimi? Bolalaringizdan zo'r bir aqlli, idroki, ilmli odam chiqishini kutmanglar. Chunki ular o'zlari tanlab ko'rayotgan narsa ularning aqlini o'stirmaydi. Ularning aqlini qotiradi, buni teskarisi. Noto'g'ri aytgan bo'lsam aytinglar. Agar e'tibor berilsa, televizorlarda qo'yilayotgan dasturlarni juda ko'pida, agar hammasida bo'lmasa, hayosizlik, fahsh, zino, o'g'irlik, zulm, zo'ravonlik targ'ib qilinayotganligini ko'ramiz. Bu qo'yilayotgan programmalarda, ko'rilayotgan kinofilmlarda xiyonat oddiy narsa deb qaraladi. Er-xotinda ajrashib ketishligi mushkul emas. Chunki bugun mom bilan ajrasa, ertasi kun narigi bilan o'ynashib ketaveradi. Agar birodarlar televizorda shu narsalar ko'rilayotgan bo'lsa, biz bunaqa televizorda halol deya olmaymiz. Demak, televizorda hammasi halol emas, hammasi harom emas. Farzandlarimiz shuni farqiga boradimi o'zlari? O'zlari qaysini ko'rish kerak, qaysini ko'rmaslik kerak, ko'rmaslik kerak, ajrata oladimi? Yo'q. Kim ajratib bera oladi uni? Siz bilan biz. Lekin qilyapmizmi shuni biz? Bu shunaqa darslarki, eshitib qo'yib chiqib ketadigan narsa emas, birodarlar. Mana hozir men har bitta televizorga taalluqli narsani aytganimda, men o'zim qanaqaman? Men shuni nazorat qilyapmanmi? Bolalarim qanaqa deb turib, o'zingizlarga olinglar. Birodarlar, farzandlarning tarbiyasiga avvalam aytganman, vaqtimiz yo'q. Vaqtimiz bo'lsa, toqatimiz yo'q. Vaqtimiz ham toqatimiz ham bo'lsa, farzandlarga beradigan ma'lumotimiz yo'q. Agar ma'lumotimiz ham bo'lsa, tugab qoladi 2 kunda. Ammo bolalarimizning buzilishiga xizmat qilayotgan programmalarni qo'yib o'tkazib qo'yyapmiz. Sutkalab o'tirib kerak bo'lsa. Hamma asrlarda yashab o'tgan ulamolarimiz islom shariati 5 ta narsani muhofaza qilishni o'z ichiga oladi deyshgan. 5 ta narsa bor, mana shu narsani shariati islomiy muhofaza qiladi. Dinni saqlash, aqlni saqlash, nasl-nasabni saqlash, nafsni saqlash hamda molni saqlash. Shariat mana shu 5 ta narsani muhofaza qilishlikka siz bilan bizni chaqiradi. Shariatga amal qilsak, mana shu 5 ta narsani biz saqlaymiz. Qur'onda kelgan oyatlar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari mana shu narsaga birodarlar hammamizni buyuradi, targ'ib qiladi. Endi mana shu 5 ta narsani oldida, 5 ta narsani oldida televizorni tutgan o'rni qanday? Dindan odamlarni turli yo'llar bilan, hilalar bilan to'slayotgan bo'lsa, har xil oqimlarga, har xil firqalarga da'vat qilinayotgan bo'lsa, dindorlarni, islomni, musulmonlarni qoralashlikka xizmat qilayotgan bo'lsa, birodarlar, musulmonlar qilgan, qilmagan ishni musulmonlarga to'ngashlik mana shu televizorda bo'ladi. Hech kim tekshira olmaydi-da buni kim qildi, rostdan aytyapsanmi yo tuhmat qilyapsanmi? Muhimi aytilishi. Dindan odamlarni turli yo'llar bilan, hiylalar bilan to'slayotgan bo'lsa, dinni saqlash edi o'zi shariatimizdan maqsad.
aqlga mutloq kelmaydigan narsalarni madaniyat deb aytayotgan bo'lsa, erkak erkakga uylanyapti, xotin xotinga uylanyapti. Agar bu televizorda zina ochiqchasiga targ'ib qilinayotgan bo'lsa, demak, nasl-nasa birodarlar aralashib ketadi bir-biriga. Nafsni buzilishiga olib kelayotgan bo'lsa-chi, televizordagi targ'ibotlar, ruhiyati, tushunchalari, dunyoqarashi. Qarang, insonni tabiatiga to'g'ri kelmaydigan narsa, haligi to'q shoular ko'rsatadi, qo'ng'izni yeyotgan bo'ladi. Shuni yesang, keyingi etapga o'tasan deydi. Insonni insoniyligini o'ldiryapti bu programmalar, bu dasturlar. E'tibor beramizmi shu narsaga? Yoki nimani ko'zimiz orqali quysa qabul qilaveramizmi? Molni ehtiyot qilishlikni buyuradi shariat. 5 ta narsani bittasi molni ehtiyot qilish. Bilasizmi, odamlar iste'molchilar jamiyatiga aylanib qolgan. Ana shu o'zlaridan bittasini aytgan gapi, mana shu reklamalarda qo'yilaverganligidan odamlarning hayotining mazmuni o'zlariga kerak bo'lmagan narsalarni ortidan quvishga aylanib qoldi. Qaytarib aytaman. O'zlariga kerak bo'lmagan narsalarni orqasidan quvolab yurishlik odamlarni hayotining mazmuniga aylanib qoldi. Kerak emas edi u narsa. Ammo shu qo'yaverganidan bizi ongimizni ham boshqaryapti. Birodarlar, nima yeyishimiz kerakligini ko'rsatyapti, to'g'rimi? Tishingizni qaysi pastada yuvish kerakligini o'rgatyapti. Ha, bolangizni orqasini qaysi qog'oz bilan artishdan o'rgatyapti. Hamma narsani ko'rsatyapti. Sen o'ylama. Sen biz aytganda qilsan bo'ldi. Sen faqat mononi ol, mononi ye, mol savolni berma. Siz bilan bizni ongimizni boshqaryapti bu reklamalar. Shampun olish kerak. Magazinga kirdingiz. Shampunlar rastasiga qarab turib, qaysi markalarni istaysiz? Xo'p, ketdi. Shunda kirdingiz, zubni past olish kerak. Birinchi qaysi brendni istaysiz? Choy rastasiga bordingiz. Birinchi qaysi choy xayolingizga keladi? Sizlarni miyalarga, bizni miyamizga quyib qo'yapti. U haligi zambirimi ne bo'lyapti akalar? To'g'rimi? Yana bo'lib ham bu ayni dinimizga dushman bo'lgan yahudlarni ishlab chiqargan mahsulotlari. Xuddi shuni muqobilada musulmon yurtlarda ishlab chiqarilgan mahsulotlar bor o'zimiz yurtdagi boshqa musulmon o'lkalarida. Ularda reklamasi bunaqa qattiqmaslik uchun uni ko'rsak og'imiz kelmaydi. Bizi ongimizni boshqaryapti bu televizor. Sen faqat biz aytgan narsani qil, fikr qilma, o'ylanma, faqat tomosha qil, eshit, dam ol. Kelsang zo'r bo'ladi shu. Xursandchilik bo'ladi, faqat xursandchilik. Val asr innal insana lafi xusr. Asrga qasam dedi Alloh taolo, inson bolasi dunyoga keldiki ziyonda deyapti. Ziyonda inson, faqat iymon keltirsa, yaxshi amal qilsa, haqqa chaqirsa, sabr qilsa, ziyondan xoli desa, bular hayot faqat quvonch, xursandchilikdan iborat hayot deyapti. Hayotimizda bo'layotgan achchiq haqiqatni aytishdan boshqa narsani topa olmayapsiz, birodarlar. Mana hozir o'tiribsizlar jumada ham. Uyingizda ayolingiz, qizingiz, o'g'lingiz nima ko'rayotganligini bilasizmi? Lekin siz parabolistkani yana ulab qo'ydingiz. Internetni visokoskorostlikni ulab qo'ydingiz. Nima ko'rayotganligini bilasizmi? Telefon tuzatadigan ukalarimiz aytadi, domla dedi, qizlar telefonni olib keladi dedi. Endi bularning ishi ham to'g'ri emas o'zi. Istoriyasini qarasang uyatib ketasan deyapti. Ha, haligi internetga kirganda istoriya degan joyi bo'ladi. Qaysi kuni necha soat qaysi saytda o'tirgan, nimalarni ko'rgan. Qiz bolalar qo'liga qimmat telefonni olib bergan otalar eshitib qo'yinglar. 100 yillardan beri, 1000 yillardan beri or-nomus deb atalgan narsalar qolali deyilyapti ana shu dasturlarda. Avratini yopib yurgan ayollarni, hayosini yo'qotmagan pokiza ayollarni orqada qolgan qoloqlar deyilyapti. Allohning hukmida yurib, o'zining iffatini, pokizaligini saqlab yurgan ayollar bu yil qisib yuradi. Chunki jamiyatni ongini shunday boshqarib tashlagan. Kim? Televizor. Odob, axloq, insoniylik, odamiylikka chaqirilmayapti bu programmalarda ko'pida. Aksincha bu sifatlar yo'q bo'lishiga sabab bo'lyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis sharifda aytadilar, la zarara va la zirar. Biroqa zarar berish ham yo'q, birodan zarar ko'rish ham yo'q. Biroqa ham zarar qilma, o'zing ham zarar ko'rma. Mana birodarlar, mana shu zamonamizda o'tkazilgan bir tajribani aytib beraman sizlarga.
Ana şu g'arb mamlakatlarining birida maktab o'quvchilariga ya'ni yoshlarimiz qanchalik bu telefon, kompyuter, televizorga ko'nikib ketganligi, busiz tura olmasligiga bitta misol. Hayotiy misol. Tajriba o'tkazilgan eksperiment 8 soat televizorni ham, kompyuterni ham, planshetda ham, internetda ham ulamaydi. 8 soat mana shu narsalarsiz umr o'tkazishlik. 68 ta bola o'zi rozi bola xursandchiligi bilan qatnashgan. Talab ertalabki soat 8 dan kechki soat 4 gacha mana shu kommunikatsiyani yaxmaydi. Buning orasida uxlashi mumkin, agarot tozalashi mumkin, kitob o'qishi mumkin yoki qandaydir biror narsa bilan mashg'ul bo'lishi mumkin. Faqat boyagi biz aytgan narsalarni ishlatmaydi. Bilasizmi? 68 ta boladan nechta bola 8 soatga chidash bergan? 3 ta. Shunday deb qo'yilganki, shartga. Agar o'zingni noqulay his qilishni boshlasang, darrov yig'ishtiraver. Seni bir musibatga kirishingga biz javobgar bo'lmaylik degan. Tajribani o'tkazuvchilar. 3 ta. Usiz tura olmaydi. Bu 3 tani 2-tasi o'g'il bola, 1-tasi qiz bola bo'lgan. Haligi 8 soat chidash berganda bittasi nima qilgan? Ali kemani konstruktorini yasagan. Shu bilan 8 soat o'tkazgan. Ikkinchisi kaleysasi bor ekan, kaleysani tushirib boshqatdan tergan. Qolganlari chidash bermagan. Nima degani bu? Bu xalqlar mana shu telefonga, televizorga, internetga, planshetga, kommunikatsiyaga shunaqa berilib ketganki, ajra olmay qolgan. Tajriba o'tkazayotganlar aytgan so'zidan birontasi uxlashga harakat qilib ko'rmagan ekan. Kunduzi uxlashga harakat qilib ko'rmagan. Nimaga desa, tinchlik bilan urushib qolgan bular, jimlik bilan urushib qolgan. Jim tura olmaydi. Uxlashlik uchun quloqda player bilan, musiqa bilan uxlash kerak yoki birorta bir qo'yilgan televizordagi kino bilan uxlash kerak. Birontasi yotib 1-2 soat uxlayveray degan narsa yo'q bo'lgan. Chunki jimlik bilan urushib qolgan bular. O'zingizlarni ham olinglarda. WhatsApp bor, WeChat borlar, ertaman turib kim nima xabar yozgan deb qaraysizlarmi? Kulasizlar. Nima jo'natdiki? Hali bir muhimroq narsa bo'lsa bo'pti endi. Qayerdagi bachkana narsalar keladi. Usiz tura olmaydigan bo'lib qolganmiz. Demak, zarar ko'rish ham yo'q, zarar ko'rsatish ham yo'q. Agar televizor odamlarni harom ishga targ'ib qilayotgan bo'lsa, biz buni halol deya olmaymiz. Bu dasturlarda jamiyatni shahvoniylikka maxfiy ham, oshkora ham suratda targ'ib qilinayotgan bo'lsa, albatta bunaqa programmani ko'rishing musulmonga harom bo'ladi. Chunki bunaqa programmalar, birodarlar, musulmonning aqidasini buzilishiga olib boradi. Jamiyatda fasodni yoyilishiga olib keladi. Bu esa shubhasiz harom. La zarara va la zirar. Birodarlar, dinimiz farzandlarda qana qilib tarbiya qilishlik kerak? Kerakli, yetarli ko'rsatmalarni qoldirib qo'ygan. Dinimizda hammasi bor. Faqat rioya qilishlik kerak. Rioya qilishlik kerak. Bolalarimizning axloqi go'zal, shaxsiyati kuchli bo'lishi uchun, mard, saxovatli, kechirimli bo'lishi uchun, ikki dunyoda sizni saodatingizga sabab bo'ladigan farzand bo'lib yetishish uchun ta'lim tarbiya yo'lini mahkam ushlashimiz kerak. Agar shunday qilsak, farzandlarimiz ko'zimizni quvonchiga aylanadi. Mana shu darslarni tayyorlashlik asnosida tarbiyaga oid bir qancha kitoblarni varaqlab ko'ramiz. U davrda internetni, telefonni zarari haqida yozilmagan ekan, chunki yo'q edi ekan. Ular faqat televizorda zararini yozishgan ekan. Endi internetda, kompyuterda, telefonda zararini biz o'zimiz topib gapirishimizga to'g'ri kelyapti. Demak, 20 yil burun mana shu muammo, mana shu balo yo'q edi. Ammo hozir paydo bo'ldi. Kompyuter haqida. Zamonaviy hikmatlardan aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa, ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan. Aqlli odamlar kompyuterni vaqtni tejash uchun ishlatsa, ahmoq odamlar vaqtni sarf qilishlik uchun ishlatar ekan. Kompyuter o'yin o'ynaganlar albatta bor ichimizda, yoshlar.
Siz menge kompüter oyundan, bana şu sılar oynayken kompüter oyunlardan bir de faydalanayım, sizge beş de zarar da yapıyorum. Konhurlik, şafkatsizlik, haramiyet. O şu bir suratı görsatıştı, bollar. Bana şu hali atıp çapı yuradığı gibi oyunda bittese de, bitti mahfi eşiği açılışı için oyunda, keyingi derece göz için. Yerdeki bitti kitapta basış gereken. O şu oyunda kahraman. Kanaka kitap ekenu? Kur'an eken. Kur'an'ı şimdi kopya gel. Oynayken adam karamaydı. Bu arada şimdi bastı hale geldi. Eşik açılardı. Yine kaytar ve etemem. Kompüter oyunu oynayanlar. Yaşlı günü nöme kesardıladı. Dip sorulardı kıyamet. Vaktini nöme kesardıladı. Ümrünü nöme kesardıladı. Moğolunu nöme kesardıladı. Kompüter oyunları oynayırken oyun konu açken akeler eşitip koyuyorlar şu narsalarda. Eşitip koyuyorlar. Televizör singarı, kompüter ham iki kere tamamını kesadıyan kılıç. Yakşılık işlesiz, cüde yakşı asbab. Yamanlık işlesiz, cüde hem yaman asbab. Bu, nimeye bağlıq, kimge bağlıq? Farzantlarda tabiatı aynı şey. Farzantlarda fiili aynı şakada yapılan şey yapmaz. Şundan bittiyse televizör, şundan bittiyse kompüter. Buradalar, kompüter oyununa bağlanıp kalışlık, huddu narkotikke, giyahman bandalarına körüküp kalışlıkke barabar kılığını yaptık. Şu psikologlarında, doktorlar yapıyorken de, narkotikten göre kompüter oyununa bağlılığını, zararı kattara ağırken. Çünkü, vakiliğden, realliğin hayattan üzülüp kalırken bunu diyor adamlar. Gamı, şu keyingi zonası. Gamı, keyingi seriyası. Hazır ki davrda şu garipte alkagol, tamaki, narkotikke bağlanıp kalışlıkke okşagen kesellik ne de bana şu kompüterge bağlaştığı yetinler ki. Garip ülkelerde bana şu kesellikini davalaşken mahsus teşkilatlar varken. Kompüterini zavisimizden çıkararken. Yine ki karasız boles çık oyunu yaptı. O beni bolum zor hakir upa diyor. Hakirmezsiz boles. O şu bolezden ki, menge bitti cadıval tüzübergin de, mektepte okuyorken, nümeyine, dinevine yine cadıvalını çizübergin de, bala diyen bilmiydi o. O fakat oyun değil mi böyle de o. Sizi kompüterden böyle zor oyun yaptı, tüm bir oyunmuş, karamasından boşadım yani oğlum kompüterler deydi. Siz bitti vazifeni verin, ama suratı koyup, tayge, hayt bayramız bile de, yazı ver bitti slayt tayla verdiğin de, bala diyen bilmiydi bolez. Lekin obergensiz, obergensiz. Nazorat qilinglar bolalar. Nazorat qilinglar. Ko'z ketadi. Asab ketadi. Sog'lik ketadi. Aql ketadi. Faqat zarar. Doktorlarda aytishga qaraganda mayda yoshdagi bolalar kompyuterda 20 minut o'tirish kerak ekan. U ham har kuni emas. Kattaroq yoshga yetgan bolalar 1,5 soatgacha o'tirishi mumkin ekan. U ham har kuni emas. Bolaning tabiatini buzilishiga eng katta sabab birodarlar ota. Bolası kimler bilen dost bolu yürüptü. İtibar vermegen ota. Bolası körüyken kinolarda nazarat kımegen. Nimalarda yaş körüyken itibar vermegen ota. Bolasını hanası ge parabolistki antenini onlatıp yürüp özünü halıge taşıp koyan kim? Ota. Ayolu ve kızlarını avratı açı halde yürgenliğini körüp inlemegen kim? Ota. Ayolini tinmasdan serial tayidan chiqmayotganligini ko'rib indamayotgan kim? Ota. O'g'lidir, qizidir. Maktabiga yoki jamiyasiga qachon bordi, qachon qaytdi tekshirmayotgan kim? Otasi. Ota. Maktabiga bolasining orqasidan borib qiziqishmagan, qiziqmayotgan o'qish haqida. Kim? Ota. Balog'at yetmagan bolasiga uyali telefonda qimmatini olib berib, internetlarga doimiy ulab qo'ygan kim? Ota. Internetni yuklab hala geneli körde koyu vergen kim? Ota. Televizör anmaz eken oza. Kompüter anmaz eken. Telefon anmaz eken, internet anmaz eken, bolan tabiatın aynı teyken. Aslı da. Nemi eken? Kim eken? Otalar, kıyamatta cevap veresiler. Kıyamatta cevap veresin. Şimdi, ota şuna kabul gendin ki, bolar kayağıdan ahlaklı bulsun.
Hayodan odobli bo'lsin. Hayodan otasini haqqini rioya qiladigan bo'lsin. Aytinglar-chi, farzandlarimiz kiyimlarida kimga o'xshashga harakat qilyapti? Gapirayotgan so'zlarida kimlarga o'xshashga harakat qilyapti? Fikrlari, muomalalari, qiziqishlari, o'yinlari, g'amlari kimga taqlid qilyapti bolalarimiz? Qayoqdan olyapti bu narsalarni? Endi otalarda ham o'zi g'ami, o'yin fikri, pul topish, mansab, hokazo dunyoda latalutasi bo'ladigan bo'lsa, bolasining ulfatlari bo'yiga bo'lsa, bolasining qizishi va qiziqishlari bo'yidaqa bo'ladigan bo'lsa, qayoqdan bolasi axloqli bo'lsin? G'arbga taqlid qilishlik hozirgi kunda shubhasiz islom ummatini boshiga kelgan katta balo bo'lib qoldi. Musulmonlar bir ruhiy bir mag'lubiyatga uchragandek bo'lib tuyulyapti. O'zlarini hech kim emas, qo'lidan hech narsa kelmaydigan bir ikkinchi sort odamda his qiladigan bo'lib qoldi. Nima uchun? Musulmonlar dunyoga nimalarni taqdim qilganligi, bu musulmon ummat dunyoni o'sib rivojlanishiga nimalarni berganligini bilmaganligi uchun, tarixini bilmaganligi uchun biz hech kim emasmiz deb ruhiy mag'lubiyatga uchrab turibdi. G'arbga taqlid qilishlik boshlandi. Koshki bir ilm fanda, texnologiyada erishishlik bo'lganida. Afsus, bu narsalarga qiziqmaydi. Faqat ularda turmuş tarzini o'zi yuqtirishga harakat qiladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta va yusallimu taslima." Alloh taolo aytadi: "Yo'q. Parvardigoringizga qasamki, to ular o'z o'rtalarida chiqqan kelishmovchiliklarda sizni hakam qilmagunlaricha va keyin siz chiqargan hukmdan dillarida hech qanday tanglik topmay, to'liq taslim bo'lmagunlaricha, bo'yinsunmagunlaricha zinhor mu'min bo'la olmaydilar." Qachon musulmon bo'lamiz komil? O'rtamizda muammo chiqqanda yechimni payg'ambar alayhisalomdan so'rasak. Payg'ambar alayhissalom chiqargan hukmga taslim bo'lsak va qalbimizda zarracha g'illig'ashlik qolmasa. Qaytarib aytaman. Oramizda chiqqan muammolarning yechimini payg'ambarimizdan so'rasak. Payg'ambarimiz chiqargan hukmga rozi bo'lsak va qalbimizda tamomiy taslim bo'lib, g'illig'ashlik qolmaydigan bo'lsagina mu'min bo'lamiz. Hayotimizdagi muammolar yechimini kimdan o'rganyapmiz? Qaysi kiyim kiyish kerak? Qayerdan olyapmiz yigitlar? Ko'zimizni katta ochaylik. Xulosa, farzand otaning zaxirasi, onaning zaxirasi. Farzand ota-onani jannatga yetaklab oboradigan bir sabab asbob. Bu axloq haqidagi darslarimiz yana davom etadi. Mana shu darslardan ko'zlagan maqsadimiz nima edi? Ota-onalar mana shu darslarni eshitsin. Takror-takror eshitsin. Agar kerak bo'lsa, ayrim mulohazalarni yozib qo'ysin. Toki nimani qilish kerak-u, nimani qilmaslik kerak. O'zlariga bir aniqlab belgilab olsin. Mana shu narsalar odamga va farzandlarga zarar yetkazayotganligini bilib qo'yishligi bizga kifoya qiladi. Alloh subhanahu va taolo eshitgan ilmlarimizni hammasiga amal qilishligini tavfiq berishini so'raymiz. أقول قولي هذا وأستغفر